Ularga choy tashiyman. Ammo senikiday totli choy tayyorlamaganman. Shakar solishni esa unutibsan, azizam. Xo'sh, qani u? Shakaringiz juda ko'p-ku. Axir bu masjidning shakari. Uni bizga ishonib topshirishdi. Borib, otangga no'xat olib kel. Shakarimiz ham tugadimi? Aka, axir maktabga yalang oyoq borolmayman-ku. Poyabzallarimni yo'qotib, sizni dadamga aytib beraman. Otamizga aytib bersang, ikkimizdan ranjiydi. Chunki yangi oyoq kiyimga pullari yo'q. Bo'lmasa, nima qilaman? Meni kedalarimni kiyib, maktabga boraver. Qaytganingda esa almashamiz.